Bu din shunday bir dinki, Alloh tarafidan kelgan din. Shuning uchun ham bu yerda biz yana mana shu darsimiz ichida qo'shimcha qilib aytmoqchimizki, butun adminlarni, mana shu buzuq bo'lgan kanallarga admin bo'lgan kishilarni qaytarmoqchimiz. Yo'q qism mana bu narsani. Yoki hamma odamni xursand qiladigan kanallar. Va butun shohidlar qoyim bo'lgan kunda, ya'ni oxirat kunida, qiyomat kunida Yawma la yanfa'u zolimina ma'ziratuhum. U kunda endi zolim bo'lgan kishilarga uzr aytishlari foyda bermaydi degan. Ularga la'natlar bo'ladi, ularga yomon diyor bo'ladi degan Alloh taolo. Ba'zi kanallarga admin bo'ladi, fahsh suratlari bir-biriga jo'natib o'ynaydi. Bu Allohning diniga yordam berish, bu mu'min sifatimi bu? Yo'q. U odamda iymoni ana shu holatda tugaydi, hatto shunday o'chib qoladi. Endi u boshqasiga jo'natsa, ham uni ham, ham o'zingizni sherigingizni ham gunohini o'zingizga olasiz. Endi admin bo'lsangiz-chi, ana shunaqa kanallarga. Hammani gunohi sizning bo'yningizga endi. Yaxshi odam ko'rsin, yomon odam ko'rsin, hammani gunohi sizning bo'yningizga bo'ladi endi. Yaxshi odamlar ko'rib buni tashkil qilgan odamga Alloh ta la'nati bo'lsin deb turadi. Bismillah, alhamdulillah, va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Xo'p, haqiqiy nusrat sabablari haqida yoki ummatga bo'lgan nido. Xo'p, mana hozirgi kunda biz ummatni boshiga tushib turgan qiyinchilikni ko'rib turibmiz. Bu qiyinchilik faqat bu bizning zamonamizda emas, balki tarixdan bu narsa ma'lum. Rasulullohdan oldingi holatda, misol uchun mana eng kamida hammamiz bilgan holat Ashabul Uhdud. Uhdud qissasi. Bu narsani endi ko'pchiligimiz eshitganmiz, bilamiz. Ya'ni biz aytmoqchi bo'lgan narsamiz, iymon keltirgan kishilarga mana bunday imtihonlar, musibatlar kelaveradi. Lekin mana shu narsaga qo'l qovushtirib qarab o'tirmaslik kerak. Balki nusratni sabablarini, mana shu ummatga Alloh subhanahu va taolo tarafidan keladigan yordamni, nusratni sabablarini har bir kishi imkon qadar qilishlik kerak. Mana bu nusratni sabablari haqida inshaalloh qisqacha gapiramiz. Xo'p, nusrat o'zi nima degani? Nusrat bu yordam degani lug'aviy ma'nosi. Lekin haqiqiy nusrat bu din. Ummat, islom ummati g'olib bo'lishi. Mana shu islom ummati g'olib bo'lishligi uchun inson nima qilishlik kerak? Inson birinchi o'rinda o'zini tazkiyatun nafs qilish kerak. Ana shu tazkiyatun nafsi iymon bilan bo'lishligi kerak bo'ladi. Demak, mana bu nusratni sabablarini eng katta sabablardan bittasi har bir kishi o'zini shaxs o'laroq to'g'irlashlik kerak degan. Shaxs o'laroq to'g'irlash kerak. Masalan, meni o'zimni to'g'irlasam, siz o'zingizni to'g'irlashingiz kerak bo'ladi. Boshqasi o'zini o'zi to'g'irlashlik kerak. Ana shu to'g'irlashi iymonini ziyoda qilishligi bilan. Mana ulamolar ijmo qilgan masala. Al-imanu qawlun va amal. Iymon so'z va amal. Yazidu bit-to'a va yanqusu bil-ma'siyah. To'at bilan ziyoda bo'ladi, ma'siyat bilan noqis bo'lib boraveradi. Mana bu iymon. Endi har birtamiz mana bunda iymonimiz bo'lgandan keyin mana shu iymonimiz ziyoda bo'ladi. To'at yaxshilik ishlari bilan. Gunoh ma'siyatlar bilan bu iymon suyib-suyib hatto la yabqa shay deydi ulamolar. Hech narsa qolmaydi. O'chib qoladi iymon. Endi uni yaqib alanga oldirish uchun nima qilish kerak? Sal harakat qilish kerak bo'ladi. Demak, eng katta har bir kishi o'zida lozim tutgan nusratni sababi bu iymon. Buni tazkiyatun nafs deb aytsak ham bo'ladi. Tarixni ko'ring mana. Tarixga agar nazar soladigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo mu'minlarga ko'p o'rinlarda yordam berganligini ko'ramiz. Mana Rasulullohning davrida mu'minlarga yordam berganligi, Badrda yordam berdi. Kam sahobiylar qancha odamni nima qildi? G'olib qildi. 300 ta sahobiy mindan oshiq mushriklarni yer bilan yakson qildi. Yoki Ahzob jangi, yoki Fath Makka, yoki Hunayn, yoki undan keyingi holatlari, qissalarni ko'radigan bo'lsangiz, rivoyatlarda kelgan Rum bilan jang qilganligi o'zi. Mana bu o'zi ummatga bo'lgan katta nusrat bo'ladi. Lekin ana shu ummatni nusrati quruq u ummat bo'lganligi uchunmi? Yo'q, balki ular o'zlarida iymon, mu'min degan sifatni jamlaganligi uchun. Buni Alloh taolo mana bizga Rum surasida aytdi. Va kana haqqon alayna nasrul mu'minin. Mu'minlarga yordam berishlik bizi bo'ynimizda deb turib Alloh taolo aytyapti. Ana shu iymon sifatini o'zida mujassam qilgan kishilarda endi ular. Endi ana shu iymonni siz o'zingizda mujassam qilishlikka harakat qilishingiz kerak bo'ladi.
Iymonni inson o'zidan nima bilan mujassam qiladi? Asosiy ilm olish, Qur'on o'qish, amal qilish, mana shunga o'xshagan bir qancha narsalar bilan. Agar mana shu iymonni inson ziyoda qilmaydigan narsalar bilan shug'ullanadigan bo'lsa, iymoni tamomiy susayib ketadi. Mana hozirgi kunda har bittamizning qo'limizda iymonimizni susaytiradigan mana bu jihozlar turibdi. Mana shu jihozlarda masalan, aksar inson o'zicha bir kanal ochib oladi. U kanalda kulgili narsalarni tashab turadi. Sal tuziroqlari. Sal tuziroqi. Endi sal buzilganlari umuman fahsh rasmlar tashaydi. Bir yo'l buzilib ketganlari u ochiq narsalarni tashab turadi endi. Mana bu odamda endi iymoni qoladimi? Iymon o'chib qoladi. Lekin biz undan islom degan nomda sug'urib olmaymiz. Lekin iymon shunday o'chib qoladi. U odamga nusrat keladimi? Yo'q, qatta turib unga nusrat kelsin. Agar biz ummat o'laroq mana shu holatda bo'lib tursak, bizga nusrat kelmaydi. Demak, nusrat birinchi o'rinda kimga keladi? Haqiqiy mu'minlarga keladi. Va kana haqqan alayna nasrul mu'minin. Mu'minlarga nusrat berishlik, ularga yordam berishlik bizning bo'ynimizda, haqqi vojib deyapti Alloh taolo. Bizga vojib u, biz beramiz nusrat. Kimga? Mu'minlarga. Ana shu mu'minlar kim? Iymonni o'zida mujassam qilgan kishilar. Ular qanaqa odam bo'ladi? Mana bu mu'minlarda haqiqiy sifatini aytadigan bo'lsak, biz sahobalarda aytishimizga to'g'ri keladi mana. Sahobalarning holatini ko'ring. Mana Abu Baydat ibn Jarrohni misol qilib aytamiz. Abu Baydat ibn Jarroh radhiyallohu anhu Badr jangiga chiqdi. Badr jangiga chiqdi. Jang boshlandi. Mushriklar oldiga kelgan mushriklarni shunday Allohga takbir aytib, shu chopib tashardi u kishi. Chopib tashardi. Lekin shunday oldiga bir kishi chiqib qoldida to'xtatib qo'ydi. Sen ana shu kishini itarib boshqa yoqqa o'tdi. Ana shu boshqa yoqdagi mushriklar bilan olishdi. Yana u oldiga chiqib oldi. U yoq uni tashab yana bu yoqqa o'tdi. Ash holatda jang qildi. Yana oldiga chiqib oldi, oxiri sabr qilib tura olmadi. Shunday ikkiga chopib ayirib tashadi. Bilasizmi mana shu kishi kim bo'lgan? Abu Ubaydat ibn Jarroh radhiyallohu anhu o'rtasidan chopib tashagan kishi bu Abu Ubaydat ibn Jarrohning otasi bo'ladi. Otasini inson o'ziga eng yaqin bo'lgan kishi otasini shunday chopitash adami. Mana shu kishilar o'zida iymonni mujassam qilgan kishilar. Mana bunday odamlarga keyin nusrat beradi Alloh taolo. Mana shu kishilar mana jangdagi holatini ko'radigan bo'lsangiz, rivoyatlarda o'qiydigan bo'lsangiz, shunday bular oldiga kelgan mushriklar xuddiki bir meni o'ldir degan deb bir tayyor bo'lib turib kelgan. Mana bu haqiqiy nusrat bo'ladi. Qilichni tegizmasa ham kallasi uzilib ketavergan. Alloh taolo ularga nusratini jo'natgan chunki farishtalarni jo'natgan edi. Mana bu haqiqiy nusrat bo'ladi. Alloh taolo mana shunday kishilar haqida Abu Baydat ibn Jarroh va yana shu kishiga o'xshagan bir qancha sahobiylar haqida oyat nozil qildi. Alloh taolo mana Mujadala surasida zikr qiladi. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Yuaduna man hadda Alloh va rasulahu. Alloh va rasuliga qarshi bo'lgan kishilarni Allohga, Allohning rasuliga iymoni bor bo'lgan kishilar do'st tutayotganligini topmaysiz dedi. Garchi eng yaqin odami bo'lsa ham, otasi, farzandlari, aka-ukalari, qarindosh urug'lari bo'lsa ham deb turib, Alloh taolo oyatda aytdi. Lekin men hozir bu yerda gapirmoqchi bo'lgan narsam, ular iymonni o'zida mujassam qilgan kishilar. Alloh taolo mana shuni oyatni davomida mana aytib bizga kerakli yeri nima mashiri. Va kataba fi qulubihimul imana va ayyadahum bi ruhin minhu. Alloh taolo ularda qalbiga iymonni muhrlab qo'ydi. Agar insonda iymon shunday muhrlanadigan bo'lsa qalbida u butun dushmanni oldida o'zi yakka bo'lsa ham turib bera oladi. Lekin mana shu nima bilan bo'ladi? Qarang, Alloh oyatni davomida aytayapti. Va ayyadahum bi ruhin minhu o'zi tarafidan bo'lgan ruh bilan qo'llab-quvvatladi. Mana shu ruhdan maqsad u Qur'oni Karim. Qur'oni Karim, demak, Qur'onni o'rganish bilan, ilm olish bilan, dars eshitish bilan iymonni, insonning iymoni ziyoda bo'lib boradi. Hatto tog'lar kabi bo'ladi. Mana shu iymonni endi mustahkam qilishga harakat qilish kerak bo'ladi. Agar mana shu iymonni mustahkam qiladigan bo'lsa, ana shunday kishilarga Alloh nusrat beradi. Lekin bil'aks, hozirgi kundagi hammani mana aytib o'tdik. Qo'lida iymonini ziyoda qiladigan bu jihoz bo'lsa, mana shu iymonni zaif qilib tashlaydigan narsa ham mana shu jihoz bo'ladi. Ba'zi kanallarga admin bo'ladi, fahsh suratlarni bir-biriga jo'natib o'ynaydi. Bu Allohning diniga yordam berish, bu mu'min sifatimi bu? Yo'q. U odamda iymoni ana shu holatda tugaydi, hatto shunday o'chib qoladi.
endi uni alanga oldirishlik qiyin bo'ladi. Endi u odam ana shu narsaga mubtalo bo'lib qoladi. Nuvallihi ma tavalla. Ash bergan tarafiga berilib ketgan, burilgan tarafiga burib tashlaymiz degan Alloh taolo. Ana shu tarafga burilib qoladi. Balolanib, musibatlanib qoladi. Endi unda iymon nuri uyg'onadimi? Yo'q. Shuning uchun ham siz birinchi o'rinda iymonni inson o'zida mujassam qilish kerak bo'ladi. Alloh taolo mana boshqa oyatlarda aytayapti. Inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayatid dunya. Biz o'zimizni payg'ambarlarimizga va iymon keltirgan kishilarga dunyo hayotida o'zi yordam beramiz. Qarang, dunyo hayotida kimga iymon keltirgan, iymonni o'zida mujassam qilgan kishilar demak bular. Iymon haqida ulamolarda katta-katta kitoblari bor. Inshaalloh bu kitoblar haqida yaqinda darslarimiz ham chiqadi. Va yana shu bilan birgalikda nusrat sabablari haqida ulamolarda kitoblari bor. Lekin bu yerda sizga nusrat sabablarini qisqacha qilib tushuntirib qo'yamiz. Birinchi o'rinda iymonni o'zingizda ziyoda qilishga harakat qiling. Mana shu iymonni ziyoda qiladigan bo'lsangiz, nafaqat siz dunyo hayotida yutasiz. U nusrat degani hamma kofir ustida g'olib bo'lib olish emas albatta. Eng katta nusrat inson jannatni qo'lga kiritib ketish. Uhud jangida mana qancha sahobalar qatl qilindi. 70 ga yaqin katta sahobiylar qatl qilingan. Lekin mana shu ularni yutkazgani bo'ldimi? Yo'q, ularni yutkazgani bo'lmadi bu. Balki ularni shahid bo'lib jannatni qo'lga kiritib ketgani bo'ldi. Qancha hadislarda kelgan. Inna arvaha shuhada'i fi hawadi tuyur hudrin. Shahidlarning ruhlari yashil qushlarning jig'ildonida bo'ladi. Jannatda xohlagan yerida kezib yuradi. Arshni ostida osib qo'yilgan qindillarga kelib joylashadi endi ular. Ular ana shunday ne'matda qiyomatgacha ana shu ne'matda turadi endi ular. Mana shundan oshiq ne'mat bormi? Haqiqiy iymon ne'mati mana shu bo'lsa, bundan oshiq yana biron bir iymonning ne'mati bormi? U nusrat faqat sizga bu dunyo hayotida berilishi shart emas. Oxiratda asosiy ish bu hayot o'tib ketadi. Pechaningizga bitta o'q tegish bilan yo'q bo'lib qolasiz. Lekin haqiqiy nusrat Alloh huzurida bo'ladi. Shuning uchun ham Alloh taolo mana bu oyatda G'ofir surasining 51-52 oyatlarida innal lanansuru rusulana valladina amanu fil hayati dunya. Dunyo hayotida ham yordam beramiz. Va yawma yaqumul ashhad va butun shohidlar qoyim bo'lgan kunda, ya'ni oxirat kunida, qiyomat kunida yawma la yanfa'u zolimina ma'firatuhum. U kunda endi zolim bo'lgan kishilarga uzr aytishlari foyda bermaydi degan. Ularga la'natlar bo'ladi, ularga yomon diyor bo'ladi degan Alloh taolo. Demak, Alloh taolo mana shu mu'minlarga yordam beradi. Chunki ular mana shu dinni bajarganligi uchun. Bu din hazlakam din emas. Bu din shunday bir dinki, Alloh tarafidan kelgan din. Huvallazi arsala rasulahu bil huda va dinil haqqi li zihrahu ala dini kullihi va law karihal mushrikun. U zot o'zini payg'ambarni hidoyat bilan va haq din bilan jo'natdi. Mana shu haq din, mana shu islom dini. Mana shu islom dinidan siz. Siz musulmonsiz, lekin mana shu iymoningizni rivojlantiradigan, iymoningizni ziyoda qiladigan narsalarni qilmayapsiz. Balki buzuq narsalarni qilishga harakat qilyapsiz. Mana shu buzuq narsani o'zingiz qilsangiz o'zi bitta gunoh. Endi uni boshqasiga jo'natsangiz mana shu. Rasmni olib boshqasiga jo'natsangiz fahsh ishdi. Ana shu holatda u odamni birodaringizni gunohini ham o'zingizga olasiz. Endi u boshqasiga jo'natsa, ham uni ham, ham o'zingizni sherigingizni ham gunohini o'zingizga olasiz. Endi admin bo'lsangiz-chi ana shunaqa kanallarga. Hammani gunohi sizni bo'yningizga endi. Yaxshi odam ko'rsin, yomon odam ko'rsin, hammani gunohi sizni bo'yningizga bo'ladi. Yaxshi odamlar ko'rib buni tashkil qilgan odamga Alloh taolo la'nati bo'lsin deb turadi. Shuning uchun ham bu yerda biz yana mana shu darsimiz ichida qo'shimcha qilib aytmoqchimizki, butun adminlarni mana shu buzuq bo'lgan kanallarga admin bo'lgan kishilarni qaytarmoqchimiz. Yo'q qilsin mana bu narsani. Yoki hamma odamni xursand qiladigan kanallar. Yoki yolg'on narsalarni tarqatadigan mana bu narsalar harom. Mana bunday qilishlik mumkin emas. Inson mana shu sababli oxiratda azoblanadi. Bu iymonni inson o'zida mujassam qilishmas, bu iymonni yo'q qilib quritishlik. Demak, inson o'zida iymonni ziyoda qiladigan narsalarni qilish kerak. Mana shu nusrat sababi. Nusratda haqiqiy bu shar'iy sababi, kavniy sababi ham bor. U tayyorgarlik ko'rishlik. Lekin hozir biz birinchi navbatda iymonimizni ziyoda qiladigan narsani qilishimiz kerak. Demak, asosiy mana shu dindagi ilmni olish bilan, dinga amal qilish bilan, darslarni eshitib, o'rganib, amal qilish bilan bo'ladi, imkon qadar.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. او الله سبحانه و تعالی اوزنه پیغمبرنه هدایت و حق دین بلن جنده همه دیننه غالب بولش چون منشو دین گرچه مشرکلر یامان کرسلر هم. دمک الله تعالی مومنلرگی یاردن بیرده نصرت سببلگی نصرت ده حقیقی مادی و معنوی سببلرنه قیلگی چون. لیکن انسان مومن بگن حالت ده حاضر کندگی منشو قینچلیلرده کرب سوی و مسلی کرد. حاضر کندگی اکثر آدملرده حالت ده الله o'zi rahim qilgan kishilar mustasno, ko'pchilik odam sus bo'lib qolgan. Alloh taolo mana bu holatdan qaytargan. Men g'amginman, men unaqaman, men bunaqaman dedi. Alloh taolo u holatdan qaytargan. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu suymaylar, g'amgin bo'lmaylar. Sizlar oliysizlar agar mu'min bo'lsalaring degan. Oli bo'lib turib suymaylar, g'amgin bo'lmaylar degan. Agar mu'min bo'lsalaring, siz o'zingizda iymon sifatini agar jamlaydigan bo'lsangiz, men mu'minman, alhamdulillah deydigan bo'lsangiz, ana shu iymon sifati sizda bo'lib turgan holatida suymang. Bir chekka surib qo'ymang amallarni. Yomon narsalar bilan shug'ullanmang. Ha, meni qalbim toza, men ertaga o'zi Alloh huzuriga borsam hamma o'ziga javob beradi deydigan odamlar ehtiyot bo'lsin. Biz o'zi hayotda nima uchun yashayapmiz? Islom bilan o'lib olish uchun. Islomni amalini qilish kerak. Ko'pchilik odam ko'rasiz namoz o'qimaydi. Namoz o'qimaydigan odamning hukmi nima? Ulamolar ixtilof qilgan, u fosiqmi yoki kofirmi deb turib. Qaray, u sal tuziroq deb ham aytmagan. Kofirmi deyapti u. Rasululloh hadisi bilan ulamolar aksarlari kofir deb turib aytgan. Shuning uchun ham inson mu'min sifatini o'zida jamlagandan keyin suymaslik kerak bo'ladi. Va yana shu bilan birgalikda mana bu iymon ma'naviy bir inson o'zida bir jamlaydigan narsa bo'lsa, inson yana hissiy ishlarda ham qilish kerak bo'ladi. Bu amal va yana shu bilan birgalikda kavniy amallarni ham qilish kerak. Bu tayyorgarlik ko'rishi. Alloh subhanahu va taolo bizga mana va'iddu lahum mastata'tum min quvva. Ularga qarshi imkoniyatingiz boricha quvvat bilan tayyorgarlik ko'rib qo'yinglar deb turib aytgan. Imkoniyatingiz boricha va min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallohi va aduwakum va otlarni bog'lashlik bilan degan. Mana shu otlarni bog'lashlik, ya'ni bu jihodga tayyorgarlik ko'rish. Mana bu oyatdan maqsad inson tayyorgarlik qilish kerak. Ya'ni sport bilan shug'ullanish kerak degan. Qo'ldan kelgancha qilishlik kerak. Alloh subhanahu va taolo musulmonlarga, mu'minlarga yordam beradi, lekin mana shu yordam berishi sabablari bor ekan. Quruq shunday yordam berolmaydi. Birinchi iymon sifatini o'zida mujassam qilish kerak. Va hamda mana bunda kavniy sababni ham qilish kerak. Tayyorgarlik qilish kerak va hamda Allohning diniga yordam berishga harakat qilish kerak. Agar siz Allohning diniga yordam bersangiz, Alloh taolo o'zi sizga yordam beradi. Wala yansurannallohu man yansuruhu. Alloh taolo o'ziga yordam bergan kishiga yordam beradi. Qarang, Alloh taolo wala yansuranna wala bu arab tilini bilgan kishilar biladi, la albatta kalima. Oxiridagi nun bor. Bu nun nunu saqila, ya'ni og'ir nun deb aytiladi. Albatta, ya'ni bu yerdagi lom lomul qasam, ya'ni Allohga qasamki, Alloh yordam beradi. Albatta, albatta yordam beradi. Kimga? O'ziga yordam bergan kishiga. Yana oyatda ta'kid borki, innalloha la qawiyyun aziz. Albatta Alloh taolo albatta kuchli, qudratli bo'lgan zot. Demak, Allohning diniga yordam beryapsizmi? Harakat qilyapsizmi? Qo'lingizdan kelgancha. Qo'lingizdan kelgancha fattaqulloh mustatotim. Shunday harakat qiladigan bo'lsangiz, o'z-o'zidan Alloh subhanahu va taolo sizga o'zi yordam beradi. Lekin ana shu nusrat beradigan kishilarni sifatini mana shu Haj surasida Alloh taolo bizga bayon qilib aytdi. Allazina immakkannahum fil ardi aqomussalah. Ular shunday bir odamlarki, biz ularni yerda o'rnatib qo'ysak, ular namozni qoyim qiladi degan. Qarang, birinchisi va atuz zakat, zakotni berishadi. Ma'rufga buyurishadi va amaru bil ma'ruf va nahavanil munkar. Munkardan qaytarishadi deb turib aytgan. Valillahi aqibatul umur va ishlarda oqibati Alloh taologadir deb turib aytgan. Mana bu oyatda Alloh subhanahu va taolo mana o'ziga yordam bergan kishiga qattiq ta'kid bilan men yordam beraman unga deb turib aytyapti. Chunki bu yerda wala yansuranna buni aytdik xullas. Ya'ni ta'kidlar bor. Va yana shu bilan birgalikda inson Allohning diniga yordam berish uchun asosiy 5 ta sabab bor.
katta katta sabablar, mana shu sabablarni o'zida yordam ber, ushlashlik, mujassam qilishlik kerak bo'ladi. Mana bu sabablar birinchisi nima? Birinchisi alladina immakkannahum fil ardi aqomus solah va atavuz zaka va amaru bil ma'rufi va nahaw anil munkari va aqibatul umur va lillahi aqibatul umur. Ya'ni ular shunday bir odamlarki, agar biz ularga imkoniyat beradigan bo'lsak, ular yerda imkoniyat bersak, ya'ni Alloh subhanahu va taoloni yerda yashayapsizmi? Imkoniyatingiz bormi? Namozni qoyim qilish. O'zi aslida bundan maqsad ulamolar, ya'ni islomni bir gurkirab yashnashlik deb ham dalil qilib keltiradi. Va zakotni berishadi deb turib aytyapti. Va yana shu bilan birgalikda ma'rufga buyurib munkardan qaytarishadi. Bu yerdagi ya'ni birinchi narsa ulamolar aytadi, inson muxlis bo'lib turib, xolis Alloh uchun ibodat qilish kerak. Birinchi nusrat sababi mana shu narsa. Xolis Alloh uchun ibodat qilish kerak. Inson o'zini so'zlarida, fe'llarida, bir yaxshilikni iroda qilishda faqat xolis Alloh uchun, oxiratni jannatga kiraman degan maqsadda qilishlik kerak bo'ladi. Mana shu ibodat davom etadigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo ana shu odamni yerda bir mahkam o'rnashtirib qo'yadi. Va mana bu oyatdagi Alladina immakkannahum, ularga biz imkoniyat bergan kishilar, ya'ni ana shu yerda mustahkam qilib ularga imkoniyatni beradi. Ya'ni imkoniyat degani ularda kuchi ham, quvvati ham bo'ladi. Mana shu nima bilan bo'lyapti? Bu Alloh tarafidan bo'lyapti bu. Tamkin, ixlos, inson ibodatida ixlos qilish kerak. Agar mana shu holat bo'ladigan bo'lsa, yoki bunaqa holat mayli yo'q ham deylik. Lekin har bitta inson kamida imkoniyati bor bo'lgan diyorlarda yashashlikka imkoniyati bor. Alloh taolo mana inna ardi vasiya fa iyaya fa'budun. Yerim keng, xohlagan yeringda ibodat qil deyapti. Allohning yeri keng. Xohlagan yerga chiqib ibodat qilaverasiz. Demak, mana shu o'zi bitta imkoniyat bo'ladi. Imkoniyati bor bo'lgan diyorlar, lekin ibodatingizni ixlos bilan qilish kerak. Mana bu nusrat sabablari bo'ladi. Demak, ibodatda ixlos bo'lish kerak. Inson ibodatini xolis qilgandan keyin bu birinchi sifat, ikkinchi sifat nima? Namozni qoyim qilish kerak. Namozni quruq apil-tapil o'qib qo'yish emas, namozni qoyim qilish kerak. Namozni shariatda talab qilingan shartlari, rukunlari, vojibotlari bilan, hatto sunnatlari bilan to'la-to'kis bajarishga harakat qilish kerak. Tahoratni chiroyli qilish kerak. Qiyomda turish, ruku, sajda, qadalarni chiroyli qilish kerak bo'ladi. O'zini vaqtida, jamoatda o'qish kerak. O'zini vaqtida o'qishga harakat qilish kerak. Jamoatga shoshilish kerak. Namozda xushu huzur bilan o'qishga harakat qilish kerak. Qalbni isloq qilishga harakat qilish kerak mana shu namozda. Chunki bu xushu namozning ruhi bu. Namozda mag'zi. Xushusiz bo'lgan namoz xuddi ruhsiz bo'lgan bir jismga o'xshaydi deydi ulamolar. Bu haqida bir qancha hadislarni keltiradi ulamolar. Lekin bu yerda namozda nima qilish kerak ekan? Ado qilish kerak. Chiroyli sifatda. Ikkinchi sifat, inson zakotni berish kerak. Albatta qodir bo'lsa zakot berishga. Ya'ni molini qirodan birini beradi. Nisobga yetgan bo'lsa. Va atavuz zaka, chunki Alloh taolo zakotni bergan kishilar deb turib aytyapti. Ya'ni ular zakotni kimga beradi? Haqdorga beradi. Haqdor bo'lgan odamga berishingiz kerak. Masjiddagi imomga olib bersiz kifoya qiladimi? Yo'q, o'tmaydi u masjiddagi imomga olib bersiz. Ko'pchilik masalan shu haqida so'raydi. Kimga olib berishingiz kerak? Masjiddagi imomga emas, haqdorga, miskinga yoki Alloh taoloning yo'lidagiga yoki musofirga. Mana shunday kishilarga berishingiz kerak bo'ladi. Faqir, miskin, mana bularni Alloh taolo oyatda bayon qilib aytgan. Demak, haqdorlarga berish kerak. Lekin mana shu berayotganda mana birinchi o'rinda ixlosni lozim tutish kerak ekanligini aytdik. Uchinchi sifat ma'rufga buyurish. Ma'ruf o'zi nima degani? Ma'rufga buyurish degani, ma'ruf degani yaxshilik degani. Hammamiz bilamiz. Alloh taolo ya'ni buyurgan har qanday narsa. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam buyurgan har qanday vojibot, mustahabbatlar kirib ketadi. Demak, Alloh taolo nusrat beradigan mu'minlarning sifati. Demak, birinchi o'zi aytdik, iymon sifatini o'zi inson o'zida jamlash kerak. Va uni kavniy sabablarni ham qilish kerak. Ya'ni tayyorgarlik ko'rish kerak. Undan keyin mana ibodatda xolis bo'lish kerak, bu birinchisi. Ya'ni mana shuni endi biz narigini birinchi qilib hisoblamayapmiz, alohida qilib hisoblayapmiz. Birinchisi, demak, ixlos qilish kerak ibodatida. Ikkinchisi, namozni qoyim qilish kerak, zakotni berish kerak, mana uchinchisi. To'rtinchisi nima? Uchinchisi mana shu amaru bil ma'ruf. Ma'rufga buyurish. Ma'rufga buyurish. Mana shu narsa uchinchisi bo'ladi. Birinchisi yuqoridagi aytib o'tganimiz. Xo'p. Ya'ni bu to'rtinchisi xullas.
to'g'rinchisi adashib ketdik. Va amru bil ma'ruf, ma'rufga buyurish. Ma'rufga buyurish nima u? Ma'rufda aytdik mana. Alloh va rasuli buyurgan har qanday mustahablar kirib ketadi. Demak, haqiqiy mu'minlar ular Alloh taologa mana shu yaxshilik ma'rufga buyurishadi. Alloh shariatini ihyo qilish uchun, Alloh roziligini qo'lga kiritish uchun. Va yana shu bilan birgalikda keyingi sifat munkardan qaytarishadi. Munkardan qaytarishadi. Va nahau anil munkar, munkardan qaytarishadi deb mana oyatda aytdi. Valillahi aqibatul umur. Va ishlarda oqibati Alloh uchun. Munkar degani o'zi har qanday Alloh va rasuli qaytargan katta gunohlar, kichkina gunohlar ham kirib ketadi va ibodatga taalluqli bo'lgan masalalar kirib ketadi. Ya'ni ibodatni misol uchun qamaslik yoki shunga o'xshagan narsa yoki xulqqa taalluqli bo'lgan, muomalatga taalluqli bo'lgan narsalar kirib ketadi. Va yana shu bilan birgalikda mana amru ma'ruf qamaslikda Alloh subhanahu va taolo qattiq gapirgan. Amru ma'ruf qamaslik, lekin amru ma'ruf qilishga buyurgan. Alloh taolo aytganki, "Va takum minkum ummatun yad'una ilal khayri va ya'muruna bil ma'ruf va yanhauna 'anil munkar va ulaika humul muflihun." Sizlardan bir ummat bo'lsinki, yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarib turadigan. Yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarib turadigan. Ya'ni ummatun yad'una ilal khayr, yaxshilikka da'vat qiladigan ummat bo'lsin. Ana shu ummat ma'rufga buyursin, munkardan qaytarsin, ana o'shalar najot topadigan kishilar degan. Va hamda wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat va ulaika hum va ulaika lahum azabun azim. Tafriqa bo'lib, ularga ochiq bayonotlar kelgandan keyin ixtilof qilgan kishilar kabi bo'lmaylar degan. Ana o'shalarga buyuk bir azob bor degan. Bu yahud nasoralarning sifati bular. Yahudlar ochiq bayona kelgandan keyin hammasi tafriqa tumtaraqay bo'lib ketdi. Shuning uchun ham inson amru ma'rufda doim bo'lish kerak. Hatto inson o'zini oilasida ota yoki ona unday qilma, bu harom, bunday qilma, buni qil deb turib, o'zini farzandlarini yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarib turish kerak. Lekin amri ma'rufni tashab qo'ysa nima bo'ladi? Amri ma'rufni tashab qo'yadigan bo'lsa, Alloh taolo buni Moida surasida bizga bayon qilib aytdiki: "Lu'inallazina kafaru min bani Isroila ala lisani Dauda va Isa ibn Maryam. Zalika bima asaw va kanu ya'tadun." Kofir bo'lgan kishilar Bani Isroildan kofir bo'lgan kishilar Davud va Iso ibn Maryamni tilida ularga la'nat o'qildi. Sababi ular osiy bo'lib, tajovuzkor bo'lganlar sabablik. Yana ularni mana shu tajovuz ham osiy bo'lgan va kan yatadul zolim bo'lgan. Kanu la yatana hauna ani munkar. Ular munkardan tiyilmasdi degan. Qanaqa munkar? Fa'aluhu o'zlari qiyam munkardan. Labi isa ma kanu yaf'alun. Qiyam ishlari naqadar yomondir degan. Demak, inson nahiy munkarni tashlaydigan bo'lsa, ularga la'nat kelish sababi bor. La'nat degani u hazilakam narsa emas. La'nat u jannatdan quvishlik degani. Demak, mana yuqorida 5 ta narsani asosiy aytib o'tdik. Birinchisi ixlos, ya'ni iymon, ma'naviy narsalarni jamlab bo'lgandan keyingi holatida insonda iymonni jamlab bo'lgandan keyin. Endi iymonni ham aytadigan bo'lsak, unda hammasi bo'lib 7 ta bo'ladi. Demak, asosiy 5 ta. Ixlos qilish kerak ibodatda. Namozni qoyim qilish kerak. Ikkinchisi, uchinchisi zakot berish kerak. To'rinchisi ma'ruf amri ma'ruf qilish kerak, beshinchisi nahiy munkar qilish kerak. Mana shundan keyin Alloh subhanahu va taolo o'zi nusrat beradi. Nusrat albatta mana shu hayotda bo'lish kerak, ummat g'olib bo'lish kerak degan emas. Eng katta sizda nusrat sababi iymon jamlandimi? Agar mana shu holatda hayotdan o'tib ketadigan bo'lsangiz, Alloh subhanahu va taolo albatta sizga o'zi yordam beradi. Vallohu alam. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك الله سبحانه وتعالى وزحمة مزية تافيق بيرسن والله أعلم